ahmoq odam bilan do'st bo'lma. Ahmoqdan aloqangni uz. Ahmoqni biza jinni bilan kelishtiramiz. Yo'q, u jin, u boshqa u. Ajina chalgan boshqa. Ahmoq zo'r bo'ladi. Lekin ahmoqligi shu darajadaki Allohning hukmini yerga qo'yib, shaytonning hukmini bajaradi. Zino qilma dedi Alloh, shayton yur dedi, shaytonnikini qiladi. Harom yema, bandam bu botmaydi senga desa, shayton yeyver, nima qilmaydi deydi, unikini qiladi. Ana ahmoq. Shu ahmoq. Hamma narsani o'zi biladi ahmoqlar. Ahmoq dodasiga ham nasihat qiladi. Hamma kasalga davo bor ekan, ahmoqqa davo yo'q ekan.